Assalomu alaykum, Angren ahli. Bugungi manzilimiz Angren Land to'yxonasining shundoqqina yonginasida joylashgan 5-dom ning 1-qavatida sizlar uchun arzon narxda 3 xonali uy topib qo'ydik. Qani unda sizlarni uzoq kuttirmasdan ichkarini birgalikda ko'ramiz. Luna llena, shining down, pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Oh yeah. Break it down, feel this way. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila. Mana uyimizni ko'rib oldik. Bu uyimizga egalari 29 900 narx so'rashyapti. Biz nomimizdan chiqsalaring, yana ham kelishtirib скидка qilib beradigan joyi bor. Bunaqa arzon uylarni o'tkazib qo'ymaslik uchun bizga obuna tugmachasini bosib qo'ying va 3 xonali arzon uy qidirgan tanishlarga videoni yuborib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib gaplashib olsalaring bo'ladi.